dasturimiz davom etadi inson hayoti tasodiflarga boy bunday holatlar kishini har qanday vaziyatga tayyor bo'lishga undaydi toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirdan muxbirimiz lavha tayyorlagan favqulodda vaziyatlarda insonlar to'g'ri harakat qilishlarini ta'minlash maqsadida respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan barcha korxona va tashkilotlarda fuqaro muhofazasi tuzilmalari tashkil etilgan shu bois toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan viloyatning olmaliq shahrida joylashgan ammafos maksim aksiyadorlik jamiyatida amaliy o'quv mashqi o'tkazildi unda jamiyatning ishchi xizmatchilari hamda olmaliq shahrida faoliyat ko'rsatayotgan korxona va tashkilotlar vakillari ishtirok etib ularga fuqaro muhofazasi tuzilmalarining kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarga shayligi ko'rikdan o'tkazildi tadbirning amaliy qismida ishtirokchilarga e'lon qilingan xavf korxona hududida shartli ravishda ammiak kimyoviy moddasini tashuvchi sig'imda yuzaga kelgan nosozlik oqibatida havoga tarqalayotgan ammiak moddasini zararsizlantirish bo'ldi yuzaga kelgan nosozlik bo'yicha ma'lumot korxonaning dispetcherlik xizmatiga kelib tushdi xabar navbatchi tomonidan zudlik bilan yuzaga kelgan vaziyatni bartaraf etishga mas'ul bo'lgan xizmatchilarga yetkazildi nosozlik oqibatlarini bartaraf etishga mas'ul bo'lgan xizmatchilar tomonidan havoga tarqalayotgan ammiak kimyoviy moddasiga qarshi maxsus texnika yordamida suv so, turkalib xavf bartaraf etildi shu bilan birga havoga tarqalgan ammiyakdan zaharlangan insonlarni qutqarish ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish amaliy tarzda bajarildi navbatdagi shartda esa korxona hududida sodir bo'lgan shartli yong'inni bartaraf etish bo'yicha topshiriqlar berildi ishtirokchilar sodir bo'lgan yong'inni bartaraf etishni va u yerda qolib ketgan insonlarni xavfsiz joyga olib chiqishni amalda ko'rsatib berdilar tadbir so'ngida kuzatuvchilar mashq davomida ishtirokchilarning harakatlari bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirdilar